Hazır davran kazay kiri yatanı bırakıyorum. Pülünü alamaz, sponsor bol okuyun ne? Salam aka, aka. Buyurun. Kadesim, siz yaxshimisiz? Nima qilib yuribsan? Ha, shu jim yuribsiz aka. Nima qilib yuribsan? Jim yuribsanmisan? Sen jim yuribsan. Aldanma lekin. To'g'risi. Nima qilib yuribsan? Telefoningni berib yotdi. Nima kerak, o'zim kelaman. Biz boshladingmisan? Ha, shu 20 ming garant limitiga kelyapti, yuz boshladim 3 kundan start aka. Yana boshladim. Ha, shu. Gap yo'q lekin. Maladiz. Faqat shu san qilgan ekan-da, gifi. Aka, bitta sponsorlar turardi, familiyalar, pul to'lagan. Ha, bo'ldi. Mana ol telefoning. Omadini bersin. Mana ko'ryapsizlar, homiylar, joylar tobora kamayib qolyapti. Shu 3 kunda start shoshilamiz. Davron Kalbayev qachon keladi? Shu kelgan Davron Kalbayev bitta.